Tarixiy suratlar bu shunchaki sarg'aygan sahifalardagi rasmlar emas, ular o'tmishni ko'z o'ngimizda jonlantiradigan eshiklardir. Har bir kadr ortida drama, sir, qichqiriq va sukunat bir vaqtda yashirinadi. Suratlar vaqtni muzlatib qo'yadi, asrlar xaosidan bir lahzani yulib olib, uni abadiyatga aylantiradi. Eng hayratlanarlisi shundaki, hech qachon obyektiv ortida nimalar yashiringanini bilmaymiz. Bu ulug'vorlikmi, dahshatmi yoki millionlab taqdirlarni o'zgartirgan bir ommi? Hammaga salom do'stlar, siz boshqa dunyo kanalidasiz. Bugun biz sizlarga o'tmishdagi yashirin va dahshatli kadrlar to'pligini tayyorladik. Siz ekranga yaxshilab joylashib oling, biz boshladik. Agar siz ham Amerikada 10 yil yashash, ishlash va o'qish imkoniyatiga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, Green Cardta bu eng yaxshi variant. Siz ham Green Card lotereya o'yinida qatnashmoqchi bo'lsangiz, hozir bu ayni vaqti. Bizning professional xodimlar sizga yordam beradi. Xizmat narxi esa boshqa dunyo kanali obunachilari uchun atigi 50 ming so'm. Biz bilan bog'lanish silkasi opisaniyada. 1943-yil. Razvedkachilar muzdek suv ichida yurishmoqda. Har bir nafas vaqtning o'ziga qarshi chaqirig'i. Bu romantika emas, bu tirik qolishning sovuq bir yo'li edi. 1915-yil. Usmonli imperiyasi. Amaldor shaxs non ushlab, ochlikka mahkum bolalarni mazax qilmoqda. Bu surat tarix yuragiga urilgan zarba. Bu yerda zolimlik hokimiyatning tili bo'lgan. Nagasaki 1945-yil. Bolakay orqasida jonsiz yotgan ukasini ko'tarib turibdi. Uning sokin holatida yuzlab urush haqidagi kitoblardan ko'ra ko'proq fojia mujassam. 1960-yil. SSSR. Bolalar baliq yog'i olish uchun navbatda turishmoqda. Ularning yuzida odatiy itoat, chunki bu yerda sog'liqning ta'mi yog' va tuz edi. 1940-yil. Og'ir akvalang kiygan ilk g'avvozlar. Ular ko'proq tadqiqotchilarga emas, balki o'zga sayyoraliklarga o'xshab ko'rinadi. Qochqinda yurgan fuqarolar front va evakuatsiyadan so'ng o'z qishlog'iga qaytishmoqda. Ularning qadamlari go'yo sokin etrofdek. Vyetnamda kichik bir qizaloq otasiga yopishib olgan kadr. Otasi partizanlarga yordam berganlikda gumon qilinib, qatl qilinish uchun bog'lab qo'yilgan. Bu kadrda sevgi, qo'rquv va har qanday ayblovdan kuchliroq tasvirlangan. 1943-yil, 8-fevral. Natsistlar 17 yoshli partizanka Lepa Radichni osish uchun tayyorlashmoqda. Nemislar qizdan sabdoshlari kimligini so'rashganida, qiz shunchaki ular qasos olish uchun kelishganida o'zingiz bilib olasiz deb javob bergan. 1912-yil, 15-aprel. Sovuq Atlantika okeani. Kichik qayiqda Titanik halokatidan tirik qolganlar qutqarilmoqda. 1940-yillar. Bombardimon qilingan London uyi xarobalarida bir qizcha o'tirib, qo'g'irchog'ini bag'riga bosib tebratmoqda. Bu esa hozirgi kundagi G'azodagi bolalarning holati. 1968-yil, Vyetnam. Amerikalik dengiz piyodasi Huyu shahridagi otishma chog'ida birdaniga 2 bolani qutqaradi. Bu on urush va insoniyat yuzma-yuz to'qnashgan lahza edi. 1945-yil. Yahudiy asirlar o'lim poyezdidan chiqishmoqda. Ularning ko'zlarida og'riq va baxt aralashib ketgan. Bu esa Falastindagi hozirgi holat. Go'yoki Gitlerning yahudiylarga bo'lgan qirg'iniga falastinliklar aybdordek azob chekishmoqda. Germaniya, Berlin. Diametri 12 metrli turbada muhandislar Messerschmitt Bf-109 jangovar samolyotini sinovdan o'tkazishmoqda. Go'yo surat antiutopiyadan olingandek, taraqqiyot olg'a intilardi. Lekin bu qanotlar tez orada o'lim quroliga aylanishini hech kim o'ylamagan edi. 1943-yil. Bir askar atrofni nazorat qilib tursa, qolganlar qotgan non yeb olishlari mumkin edi. Afsuski, bu ularning oxirgi bor ovqatlanishi bo'lgan. Sovet dehqonlari nemislar yoqib ketgan donni qutqarishmoqda. Ularning kurashi hosil uchun emas, balki hayot uchun edi. 1945-yil, yanvar.
Osvenstim konslager do'zaxidan mo'jiza bilan omon qolganlar lager darvozasidan chiqishmoqda. Ularning yuzlarida ishonchsizlik va charchagan umid qorishgan edi. Bu esa 1939-yildagi Katta Farg'ona kanalining qurilish jarayoni. Kanal qurilishida 180 mingdan ortiq odam ishtirok etgan. 1941-yil Majiask yo'nalishi Sovet mototsiklchilari kolonnasi yangi jang oldidan yo'l chetida to'xtab qolishgan. Bu kadr bo'ron oldidagi sukunat, motorlar jim turgan lahza edi. Nemis askari buyruqqa bo'ysunmay, kichik bolaga endigina qurilayotgan Berlin devoridan oshishga yordam beradi. Shunchaki bola oilasiga qaytish uchun. 1945-yil G'alaba paradi. Moskvadagi Qizil maydonda minglab harbiylar saf tortgan. Surat qat'iy va xira tusda, go'yoki undagi his-tuyg'ular tiyilgandek. Holbuki kadr ortida quvonch toshib oqayotgan edi. O'tmishda hammasi yetarli edi. Uyqusiz va och holda o'tkazilgan cheksiz raqs rekordlaridan tortib, bugun aqldan ozganlikdek ko'rinadigan dahshatli tajribalargacha. Ikkinchi jahon urushi paytida amerikalik askarlar Vezuviy vulqonini yana otilayotganini ko'rishmoqda. Tarixning olovli og'zi ularning ko'z o'ngida ochilgan. Urush va tabiiy ofat esa bir kadrda to'qnashgan. 1898-yil Londonda ishchilar ulkan tunnel qazishmoqda. Metropolitenning markaziy liniyasi go'yo yangi yerosti shahridek. Bu surat muhandislik inqilobining nafasini o'zida saqlab qolgan.